Endi dasturimizda o'rin olgan boshqa xabarlar xususida. O'zbekiston, Malayziya tur kompaniyalari o'rtasida B2B formatida uchrashuv bo'lib o'tdi. Maqsad yurtimiz turizm imkoniyatlarini keng targ'ib qilish, sayyohlar oqimini ko'paytirishdan iborat. O'zbekistonning Malayziyadagi elchixonasi tomonidan tashkil qilingan yig'ilishda turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi, O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi hamda Malayziya sayyohlik uyushmasi vakillari ishtirok etdi. Uchrashuv Kuala-Lumpur va Johor-Baru shaharlarida o'tkazildi. Unda yurtimizning 15 ta tur kompaniyalari hamda ma'muriy markazlarining 70 dan ziyod sayyohlik agentligi vakillari qatnashdi. Tadbir davomida mehmonlar O'zbekistonning turizm salohiyati, tarixiy va madaniy merosi bilan tanishdilar. Malayziyaliklarda gastronomik, ekologik, qishki va tranzit turizmi alohida qiziqish uyg'otdi va ayni yo'nalishlarda hamkorlikni yo'lga qo'yishga kelishib oldilar. Malayliklar mavjud vizasiz rejimdan tashqari joriy etilgan elektron viza uni rasmiylashtirish tizimini ham e'tirof etishdi. Biz jahorliklar uchun O'zbekiston yangi turistik manzil. Yurtingiz vakillarining esa sayyohlik salohiyatini targ'ib qilishdagi ishlari Malayziya aholisini yanada xabardor bo'lishiga turtki bermoqda. O'z umuman bugun O'zbekistonda turizmga berilayotgan e'tibor, ayniqsa ziyorat turizmini rivojlantirish va soha infratuzilmasini yanada takomillashtirish, yaratilgan sharoitlar barchada qiziqish uyg'otmoqda. Bu ayniqsa hamkorlik qilmoqchi bo'lgan sayyohlik kompaniyalari uchun katta ishonch beradi. Biz O'zbekistonning turistik jozibadorligini oshirish bo'yicha barcha ishlarda yordamga tayyormiz. Uchrashuvlarda ikki mamlakat aviatsiya aloqalarini rivojlantirish imkoniyat va istiqbollari ham muhokama qilindi. O'z o'rnida Toshkent xalqaro aeroportidagi yo'lovchilarga yaratilgan sharoit va u yerdagi infratuzilma haqida ma'lumot berildi. Tomonlar yangi aloqalarni o'rnatish va sayyohlik mahsulotlarini hamkorlikda ishlab chiqishga kelishib oldilar. Malayziyalik mutaxassis taklifiga ko'ra, telekanallarda reklama roliklarini namoyish qilish, aeroportlarda axborot plakatlarini joylashtirish va yurtimiz vakillari xalqaro sayyohlik yarmarkalarida ko'proq ishtirok etishlari kerak. Bu esa o'z navbatida O'zbekistonni Malayziyada targ'ib qilishda o'ziga xos platforma bo'lib xizmat qiladi.